بسم الله الرحمن الرحيم اعراب الاسم وبناؤه اسم من مراب ومبني بالمقلقة الاسم عندما يدخل في جمل مفيدة لا يكون على حالة واحدة في جميع أنواعه بل منه ما يكون مبنيا ومنه ما يكون مؤربا كما في الفعل ism ifoda qiluvchi jumlalarga kirayotgan paytida hamma navlarida bitta holatda bo'lmaydi balki undan mabni bo'ladiganlari bor va undan mo'rab bo'ladiganlari bor go'yoki fe'lda bo'lgani kabi bayanul mabniy minal asmai ismlardan mabniylarning minha الضمائر وأسماء الإشارات والأسماء الموصولة وأسماء الشرط وقد تقدم صحيفة سمان وسمانين وأسماء الاستفهام وهي مان وما ومتى أيانا أين وكيف وأن وكم والأعداد المركبة كخمسة أشر اسم لردن مبني لره. cheklangan lafzlardir undan zamirlar ishora ismlari mavsula ismlari shart ismlari bataqiq sakson sakkizinchi sahifada o'tgan va istifhom ismlari ular man kim ma nima mata qachon ayyana qachon ayna qayerda kayfa qanday anna qanday kam qancha va yana qo'shma sonlar ham mabnidir hamsata ashar o'n beshga o'xshash mabni, ma ma mabni ismlarni ko'plarini nimaga bunday mabni qilganligini bilishlikka yo'l yo'q faqatgina naql orqalikdir ba sen qanday ishtigan bo'lsang o'shanday so'zlagin birinchi izohga qaraymiz bu istifhom ismlari man anta sen kimsan motudi nimani xohlaysan matajita qachon kelding ayyana tahruju qayerga chiqasan ayna tazhabu qayerga borasan kayfa qanday yetasan anna taqifu qanday turasan bkama buni qanchaga sotib olding deganga o'xshagan bataqiq bundan bayon bo'ladiki man mo so'zlari goho mavsula bo'larkan goho istibhom bo'larkan goho ismi shart bo'larkan yana mato ayyana ayna annolar ham goho bu shart bo'ladi goho istibhom bo'ladi zarb bo'lgan holda ikkinchi izoh bu mana ahada asharadan o'n to'qqiz ya'ni tisata ashargacha bundan istisno qilinadi isno ashara isnato asharalar bular mo'rab bo'lib erobda o'zgartiriladi uchinchi izohga qaraymiz mabniy so'zlarning ba'zi sukunga mabniy qilingan manga o'xshagan kam kim va qanchaga o'xshagan va ba'zilar zammaga nahnu bizga o'xshagan va haysu shu o'rinda o'xshagan va ba'zilar padhaga mabni qilingan ayna qayerda huva u o'xshagan ba'zilari bo'lsa kasrga mabni qilingan mana hadami ehtiyot bo'l amsi kechaga o'xshagan bu mabniy so'zlarni ko'pini nimaga mana shunday mabniy qilinganligini tanishlikka yo'l yo'q faqatgina lug'at kitoblaridan va bilimdon kishilarni og'zilaridan sahih naqlga binoan bo'ladi bataqiq iste'moldagi mabniy solarni mashhurlarini biz zikr qildik sen qanday ishtigan e bo'lsang o'shandoq so'zlagin bayanul minal asmai ismlardan murablarning bayoni

ismning raf bo'lishlikda asl zamma bilan bo'lmoqligi va undan o'rinbosar bo'ladi tasniyada alif va muzakkarning salomatjamida vov va yana beshta ismlarda vov noyib bo'ladi vahiyaabun va ahun va hamun vafu va zu bishartantulofa li g'oyriya il mutakallimi u ya'ni asmoi hamsa deb yuritamiz endi mana shu beshta ism asmoiy hamsalar u abun ota ahun ini hamun qaynog'a fu og'iz zu egasi mana shular yoi mutakallimdan boshqaga izofa bo'lish sharti bilan ya'ni yoymutkallimdan boshqaga izofa bo'lganda raf holatida vov noyib bo'ladi mana shu ismlarda fataqulu aqbalan naibu va qoziyani zul hubrati mana misol aytasanki noyib va ikki qozi va gumondor shaxslar va xabar egalari kelishdi deganingda noyibda de, asli zamma bilan rah bo'lyapti qoziyonda zammadan ali tasniyada o'rinbosar bo'lyapti muttahamunada vov wow, zambadan o'rinbosar bo'lyapti zulhubrada ham asmoi hamsalardan biri vov zambadan o'rinbosar bo'lyapti او او واخواتها واخواتها خبرا لان اسمنا رفع qilinadi اگر فاعل بولسا yoki noibi foil bo'lsa yoki mubtado bo'lsa yoki xabar bo'lsa yoki kona va uning birodarlariga ism bo'lsa yoki inna va uning birodarlariga xabar bo'lsa birinchi izohga qaraymiz bu yerdagindan va yuqorida felda o'tgan narsalardan olamizki albatta rah bilan nasb bu felda ham ismda ham bo'ladi va jazm bo'lsa faqat felga xoslangan jar bo'lsa ismga xoslangan ikkinchi izohga qaraymiz bu zamirgadan mana abuhu mana asmoy hamsa zamirga izofa bo'lganda ham vov sammadan o'rinbosar bo'ladi abuhu abu ukaga o'xshagan yoki zamirdan boshqa bir ismga izofa bo'lsa ham mana abul fazli zu ilmin ya'ni fazilning otasi ilm egasi deganda mana bu asmoi hamsalardan biri muzof ismga muzofin ila bo'lyapti ammo yoi mutakallimga izofa bo'ladigan bo'lsa mana abi ahiyga o'xshagan bularga bu eroblarda berilmaydi go'yoki bu yoyi mutakallimga izofa topganni alohida bir hukmda yaqinda sen bilasan